va ayni daqiqalarda Hojiboy Tojiboyev ijodiga nazar solgan 3 nafar insonni sahnamizga chorlashni istagan bo'lardim. Siz turganingizdek ajoyib uchlik sahnaga qadam qo'yish uchun taraddud ko'rishmoqda va sanoqli soniyalardan keyin ularni iliq qarshi olasiz degan umiddamiz. Demak, qarshingizda gap yo'q triosa. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, qarshingizda gap yo'q triosa. Ko'p muxlislarning talabiga binoan Hojiboy Tojiboyev so'zlaridan foydalanib yengil hazil qo'shiqlar yaratib keldik. Demak, kutib olasiz o'zbek estradasi hamda Hojiboy Tojiboyev. Balkondagilar qalaysizlar? Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? O'zimizni aeroportga ham chiqarmadi ya. Ovozingni o'chir. To'yxonada shuncha aytgani yetmadimi? Az yakı benim. Ketip barış yok ha. Ne işte sürtülüyor. Araflamayın canımı siz araflama. Osun osun bakmaya iş yok. Hoşun gizliğe. Kulaklar lakadır. Ben yaktırıyorum. Daradaratan oliy ma'lumotli 5 yil o'qiganlar chiqarib olib, ketuvni bitirganlar olib ketib qaray. Demak sen chuqurroq haydamagansan. Silitrani sepmagansan. Rata Sadi Kechalar yo'qmi yo'qmi Kechalar sehrli sehrli Ale, yetaydi ko'taring da. Oldu hop endi yig'ishtir hoppa. Hop ke bola bormi? Hop ha! Aldangan qiz. Doktor, keling, mana shu balani bitta qo'yib qo'ying. Juda ham bir chatoq bo'ladi bu. Xuddi kuydirgan kalan ko'rganmisan? Qarang. Rayhon senga uylanaman. Go'shangamiz bog' bo'ladi Rayhon. Dey, soqtop ko'rsam, menga nuvi gidni ekan. Kelin bo'lib ketar bo'lding Laylo. Qo'y o'rningga ko'ngam. Bilaman sen Qashqadaryodan bo'lsa kerasan bola. Sen Surxondaryodan san. Hech kim ko'rmaydi deb o'ylaysanmi? Kim deb olasan sen? Deydigan odam yo'q. Thank you.
o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Sevasan, kerak bo'lsa. Qo'lingdan keladimi? Hozir bor shevke. Kozum, az mı ne keyfim var bak öyle falan. Şüphe edecek orma oldum, bir koru olay. Bo'ldi ya, bo'ldi ya. Rosa ko'rdim, enamni ham ko'rdim, dunyoni ham ko'rdim. Aldangan qiz, qo'zib oldi chiq yoshga to'lgan qiz. Endi nega charxoling xonlangan qiz. Sen ketman bilan beliga solasan, men oyog'iga o'roq bilan solaman. Boril uchun kattakon rahmat, qarshingizda maxsus million uchun gap yotiryapsiz bo'ldi. Rahmat. Million oilasining teng huquqli a'zolari gap yotiryapsiz, sizga minnatdorchilik bildiramiz.